Assalomu alaykum. Belarus kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, unda obuna bo'lishni unutmang. Agarda siz semirishni yoki aksincha ozishni xohlasangiz, yoki gijja muammosidan 100% qutulishni xohlasangiz, tanadagi oq dog'lar va psoriaz bezovta qilsa, yoki bo'lmasa sunnatga muvofiq soqolingizni to'liq chiroyli o'stirmoqchi bo'lsangiz, unda bizga qo'ng'iroq qiling yoki Telegram imoda yozing. To'kilgan sochlarni ham qaytarish ilojisi bor. Eslatib o'tamiz, har juma kuni Rossiyaning barcha shaharlariga bepul yetkazib beramiz. Ikkiga ta'sir qildi. Arablarning islomdan ilgari hayoti. Arablarning islomdan ilgari bo'lgan hayoti juda ham jirkanch edi. Bu davrni hozir jahiliyat davri deydi. Ya'ni arablarning jahiliyat davridagi bo'lgan hayotlari. Do'stlar, shunday ma'lumotlarni ko'proq ko'rishni xohlasangiz, layklar bilan bizni qo'llashingiz mumkin. Ilgari arablarda bir ayol to farzandlik bo'lmasa, uni inson o'rnida qabul qilishmas edi. Agarda bir erkakni xotini farzand tug'may vafot etsa, u erkakka ta'ziya bildirmas edilar. Agarda oilada ota vafot etsa, uni farzandlari o'gay onalariga uylanishar edilar. Agarda bir erkak ayoli bilan ajralishni xohlasa, ayolining hayzi tugashi bilan bir begona erkakni olib kelib, o'z ayoli bilan jinsiy aloqa qildirib, so'ng ayolning javobini berar edi. Agarda bir ayol erga tegishni xohlasa, 10 erkakni o'z uyiga da'vat qilib, har biri bilan qo'shilar edi va 9 oydan so'ng farzandlik bo'lgach, yana o'sha 10 ta erkakni chaqirib, ichlaridan birini tanlab, "Bu farzand sendan" deb u erkakka turmushga chiqar edi. Buni nomini arablar muzammina nikohi deyishar edilar. Agarda arablar qiz farzand ko'rishganda uni Makka'dan tashqariga chiqarib ko'mishar edi. Yana ko'p odatlari bor, ularni aytishga tilimiz bormaydi. Amerikalik bir olim arablarning islomdan ilgari bo'lgan hayotlarini shunday degan. Arablar islom kelmasidan oldin inson shaklidagi hayvonlar edilar.